Assalomu alaykum do'stlar, hurmatli obunachilar. Biz bugun chalaqa do'xtirlarimiz iftorlikka xudo xolasa onamizga shukrona kuni va ro'zai Ramazonda iftorlikka sovg'alar, qo'shiqlar bilan surpriz qilib har doimgidek onamizga ko'ngil ko'tarib chiqamiz. Ko'ramiz qanday bo'ladi. Bu sovg'amiz xudo xolasa Musofirdagi Jamil opamiz nomidan. Otam davlatim, onam jannatim. Mening aziz umidvorim, ko'zimning nuri onamdir. Suyanganim dil xumorim, ko'zimning nuri onamdir. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyo yonginamdan hech bilmagan, allalab tinim bilmagan, hech kimlardan kam qilmagan, qalbimda tilagim bedor, ona jonim rahmating bor, yuzlari nurli bor, ko'zimning nuri qalbimdan tilagim bedor, ona jonim rahmating bor, yuzlari nurli onam bor, ko'zimning nuri onam bor. Menga oltin zar kerakmas, menga dunyolar kerakmas. Menga dunyolar kerakmas, baxtimga onam bo'lsa bas, ko'zimning nuri Musofirda yurgan qizingiz bor ekan, Jamil opa. O'sha Jamil opani sizning nomidan keldi. Rahmat. Og'amiz qizlaringizni tabriklayman. Onajonlar, otajonlar. Bugungi qahramonimiz, onajonimiz 60 yoshmi? 60 yosh bilan tabriklaymiz. Rizova sonajon, hojata hojanalar bo'lish nasibsin hammalarga. Bizda YouTube ijtimoiy tarmog'ida loyihamiz bor, Davlatim otam, Jannatim onam. Musofirdagi farzandlar nomidan, yonidagi farzandlar nomidan shunaqa surprizlar qilib, sovg'alar olib kelib ulashamiz. Qizlaringiz bizga murojaat qilib, onani tabriklab, yo'qligimizni bildirmasdan bizning nomimizdan qo'shiqlar aytib beringlar iltimos deyishganida. Onajon ruxsat bersangiz shu qizlaringizni o'g'illaringiz nomidan siz uchun qo'shiq aytib beramiz. Qabul qilamiz. Nidoringiz ko'rgani shoshib boray onajon, sog'inchdan ikki ko'zim yonib boray onajon, didoringiz ko'rgani shoshib boray onajon, sog'inchdan ikki ko'zim yonib boray onajon. Muhi Ramazon ro'za tutib charchamang, iftorlikka nimalar olib boray onajon. Qutlug' Muhi Ramazon ro'za tutib charchamang, iftorlikka nimalar olib boray onajon. Onajon, onajon, olib boray onajon, iftorlikka nimalar olib boray onajon. Vaqt yo'q bahor yoz kuzim, shudur bahona so'zim, bugun o'zimdan o'zim nolib boray onajon. Insof ber deb qizimga, zor boqasiz yo'limga, iymon nurim dilimga solib boray onajon. Onajon, onajon, olib boray onajon, iftorlikka nimalar olib boray onajon. Niyat qilib azon mehringizga tashnajon, yoningizga Ramazon aytib boray onajon. Didoringiz ko'rgani, duoyingiz olgani, birga iftor qilgani chopib boray onajon. Duoyingiz olgani,
mihringizga qolgani birga iftor qilgani chopib boray onajon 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 chopib boray onajon birga iftor qilgani chopib boray onajon iftorlikka nimalar olib boray Biz farzandlar ota-onamizga yaxshi ko'rishimizni, ichimizdagi dil-izhorimizni to'liq chiqara olmaymiz-da. Qizingiz ham sizni juda yaxshi ko'rar ekan. Qizingiz nomidan bitta qo'shiq aytamiz. Musofir bo'ldim-u, ko'zim ochildi. Bu yerlarga kelib, aqlim quyildi. Sizni bilib-bilmay ranjitgan bo'lsam, kechiring onajon mendek o'g'lini. Mehribonim har kun sizni o'ylayman. Rasmingizga qarab so'rab to'ymayman. Sizni endi hech qachon xafa qilmayman. Kechiring onajon mendek o'g'lini. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating umr o'tarkan. Ayog'ingiz og'rib qolmasin ona, belingiz titrab turmasin ona, ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona, boshingiz og'rib qolmasin ona, qo'lingiz quvvatdan qolmasin ona, ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Ish qilmang ayting kelinga, akamga, singlimga yoki o'zimga, iltimos bir marta kiring so'zimga, o'zingizni asrang, asrang jon ona. Ertaga oyligim chiqib qolarkan, ro'zg'ordan 3-4 so'm ortib qolarkan, ortib qolgan pulga zo'r ko'ylak oling, o'ylanmay ishlating Ayog'ingiz og'rib qolmasin ona, belingiz zirtirab qolmasin ona, ertaga umraga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona, boshingiz og'rib qolmasin ona, qo'lingiz quvvatdan tolmasin ona, ertaga hojiga bormoqlik uchun o'zingizni asrang, asrang jon ona. Farzandlarda onalar duosi asraydi. Onajon bir duo qilib bering o'g'il qizlaringizga. Kattasi qilatda mayli. Ayting. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim avvalo shunday kunlarga shu qadrdan jigarga o'shalar, aka-ukalar, qo'lim qo'shni yori birodarlar hamisha shunaqa chiroyli qatorimizda adashmasdan turganimizga Allohga o'zi beadadlar shukrlar aytamiz. Allohim avvalo shu oilaga tinchlik, omonlik, xotirjamlik, sihat salomatlik, yaxshilik kunlarini bersin. Ilohim. Ey Xudoyim. Shu mo'minjon bilan Shukurxon ukam ham qo'shgani bilan qo'sha qarsin, umri uzoq bo'lsin, tanjallari sog' bo'lsin. Hamisha birga qo'sha qarib baxtli hayot kechirib, farzandlarini yaxshilik kunlarda boshlab yursin. Allohim. Yo Rabbim, o'zingdan so'raymiz shu Shukurxon seni men. Bunaqa yoshlardan ko'proq ko'rsin, tanjoni sog' bo'lsin, hech ham kasal bo'lmasin. Doim baxt kamolini berib, tinch, totuv yashashga Alloh nasib qilsin. Allohim, farzandlaringiz ham unib o'sib o'zlaridan ko'paysin. Yo Allohimdan yalinib yolvorib so'raymiz. Qatorimizdan ham adashmasdan hamisha shunaqa chiroylikda birgalikda o'tirishga Alloh nasib ro'za aylasin. Allohga beadadlar shukrlar keltiramiz. İmanımızı özümüzge hamroh qizin deymiz. Bu oilaga Allohimdan afiyatlarni so'raymiz. Hammalarga rahmat, sog'u salomat bo'linglar. Kelgan yigitlar, mehmonlar, hammalar tinchlikdalar, tanajonlar sog'. Bobim sizning jannat bilan sirasining yozuvlari bilan siz uchun Qur'on kitoblari, Zamzam suvlari, Eron sirg'lari, mushkamba tasbihlari, elektron tasbihlari. Rahmat. Tagida jay namozlari. Iloh. Ana. Allohim.
Uzak umur görüp koşkanı bile koşakarı yaşaslık ya Malu devletni topgeysen ota onen topilmeydi Keyin bunday noyob gavhar durdonen topilmeydi Senin mehrin ular ko'ngil turida saqlagaylar kim Ulardan boshqa birovdan bu koshoning topilmaydi Molu davlatni topgaysan ota-onang topilmaydi Keyin bunday noyob gavhar durdoning topilmaydi Hayal qilsang Kütüp ostonani teşkey ular közi Ular ketgandi bu yangliq zor ostonay topilmaydi Unutma avvalo ota-onang xonini surmoqni O'zing yoqlashga bahonang topilmaydi